Pedofillarga eng og'ir jazo qo'llanilishi, ularni af etilmasligi, muddatidan avval shartli ozodlikka chiqarilmasligi kerak. Bolalar ombudsmani. Yangilik. Endi arzon narxlarda O'zbekistondan Rossiyaning Krasnodar, Rostov-na-Dono, Volgograd, Saratov, Sochi, Krim, Stavropol shaharlariga avtobuslar qatnovi yo'lga qo'yildi. Avtobuslar barcha talablarga javob beradi. Batafsil ma'lumot olish uchun ekrandagi raqamlarga murojaat qiling. Bola huquqlari bo'yicha vakil Aliya Yunusova pedofillarga beriladigan jazoni kuchaytirish orqali bolalarga nisbatan jinsiy zo'ravonlik holatlariga barham berilishini ta'kidladi. Yangi hayot tumanidagi 12 yashar qizning ayanchli o'limi barchani chuqur qayg'uga soldi. Internet olamidagi muhokamalar, xalqning g'azabi va albatta yoshgina qizaloqning nobud bo'lgani mamlakatimizda bolalar xavfsizligi to'liq ta'minlanmaganini ko'rsatadi. Bu holatda qizcha begona shaxs tomonidan zo'ravonlikka uchragan. Shaxsan menga yuborilayotgan murojaatlar orasida oila a'zolari, buvasi, o'gay akasi yoki o'gay otasi tomonidan muntazam jinsiy zo'ravonliklarga uchrayotgan bolalar ham topiladi. Hatto 4, 9, 10, 14 yoshli bolalarga nisbatan jinsiy zo'ravonliklar amalga oshirilyapti. Albatta, bu juda achinarli holat. Bunday murojaatlarni o'qish juda og'ir. Axir bolalar himoyaga muhtojku. Bu holatlarni o'zimiz nazoratga olib, Bosh prokuraturaga rasmiy xat bilan murojaat qilyapmiz, deb yozadi Aliya Yunusova. Aliya Yunusova bolalarga nisbatan qo'llanadigan jinsiy zo'ravonliklarga beriladigan jazo turini kuchaytirish orqali yuqoridagi holatlarga barham berish mumkinligini, shu bois bola huquqlari bo'yicha vakil bolalarga nisbatan jinsiy zo'ravonlik qilgan shaxslarga eng og'ir jazo turi qo'llanilishi hamda ularga hech qanday amnistiya akti yoki af etish asosida jazodan ozod qilish, jazoni o'tashdan muddatidan ilgari shartli ozod qilish va jazoni yengilrog'i bilan almashtirish qo'llanmasligi kerak degan pozitsiyada turganini alohida ta'kidlagan.